Nəçilərim, kızlar bilən bugün internetdə proqram markalı pul işləşdir qatamam. Demək, proqram maşı Blosk Matcher. Şu proqramını Play Market'da yükləb olas. Əgər Play Market'dan tapa olmasız, Telegram kanalımda videonun tagiga yazıb qaldıraman. Kanalıma kirib bemalol tortib olishingiz mümkün. Bunu kabul edin. Ben bunu terip olamaz. Her bir ayak kempeytimiz sağlıklı. Bu düşünce yapılıp oynayıp getiriyoruz dostlar. Hazır bizde yapımız var. Hoş. Mana bitdi. Mars o'tdim ishlamayapti. Internetingiz yaxshi bo'lmasa, o'yin ichida qotadi telefoningiz. Joyida olmas bor. Mash olmas bo'lsa, sizga tekinga 100 ta olmas beradi. Olmasa olgan paytingiz video bo'ladi. Videoni davom ettiraveramiz. Xo'sh. O'tishib o'ynab ketaveramiz. O'zi olmoslarni pulga aylantiramiz. Hali sandiq to'lgani yo'q. To'lganda o'zi sandiqdan o'zi xabar keladi. Xo'sh, ana to'ldi. Qarang, sandiqda olmoslar ko'rinib qoldi. Shundoq sandiq. Mana takini bosamiz. Anda ertan yaxshi ishlamayapti-da. Video qolib ketmayapti. Siz shu joyda shanshini bossangiz, video qolib ketadi. Keyin videoni o'tkazmay to'liq ko'ring. Agar to'liq ko'rmasa sizga pul berilmaydi. Avtomatik video qolib o'tib ketadi. Mana shu takini bosgan paytingiz. Manda nimagadir bo'lmayapti. To'liq ko'rib bo'lgandan keyin o'z X tugmasi turadi. Shuni bosib chiqasiz. Keyin mana bu joyiga 6001 stasiyonik joyiga sizga pul qo'shiladi. Keyin pul chiqarish joyi sandiqning bu tarafida chap tarafida turgan 3ta nuqtachani bosamiz. Bosganizda mana bu qo'l turibdi o'zi. Mana shu ustiga bosamiz. Qarang. Kiwi ga paytinga chiqarib olamiz. Xo'sh, qishini ustiga bossak 500 rubl bilmas 1 million bo'lar ekan. 1 million yig'ish juda ham oson. Bir kunda misol 2 soat yaxshilab berilib ketib o'yinga o'ynasangiz bemalol 1 million yig'a olasiz. Men hozir 2 minutma 3 minut ichida yig'ganman boyagi 6000 deb. Demak, Payerga ham shu 1 million, shu PayPalga ham 1 million, Paytimga ham 1 million. Hammasi. Videomiz shundan iborat edi. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Otaman. Yo, bo'lmayapti. Nimagadir bo'lmayapti shu. Video olayotganimgami bilmadim yo internetim yaxshi ishlamayotganiga. Mana shunday qilib ishlaysiz. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosing. Kommentariyaga kim birinchi yozsa shunga. Xayr, salomat bo'ling.